Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz, podpishchilarimiz. Arendmod savdomizda joylashgan Tamojin shtat bojxona omboridagi tayyor turgan mashinamizni sizlarga ko'rsatib chiqamiz. Birinchi avtomobilimiz Toyota Land Cruiser 300 tali GR Sport komplektatsiyada. Ushbu avtomobilimiz 3.5 twin turbo dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 415 ta ot kuchiga ega, 0 100 km soatiga 6.8 sekunda chiqadi. Bu avtomobilimiz tog' yo'llariga, off-road yo'llariga mo'ljallangan. Keyingi avtomobilimiz Toyota Land Cruiser 300 tali 3.5 litr twin turbo 415 ta ot kuchiga ega, 0 100 km soatiga 6.8 sekunda chiqadi. Maksimal komplektatsiyada. Nissan Patrol Platinum versiyasida ushbu avtomobillarimiz 4 litrli atmosferik dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 280 ta ot kuchiga ega. Range Rover Evoque P300i plug-in gibrid versiyasida ushbu avtomobilimiz 1.5 turbo dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 309 ta ot kuchiga ega. 0 100 km soatiga 6.4 sekunda chiqadi. 100 km ga bor yo'g'i 5 litr yoqib sarf qiladi. Toyota Highlander gibrid versiyalarida yangi avtomobillar ko'rib turganingizdek mana oq-qora ranglari bor. Ushbu avtomobillarimiz 2.4 gibrid dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 240 ta ot kuchiga ega, 0 100 km soatiga 8.3 sekunda chiqadi va ushbu avtomobillarimiz polniy bak bilan 1200 km masofa bosib o'ta oladi. Yoqilg'i sarfi 5 litrdan 7 litrgacha tashkil etadi. 7 ta o'rindiqli hammasi. Mercedes-Benz GLS 450 4Matic 2024 facelift restyling versiyasida ushbu avtomobilimiz 3 litrli turbo dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 381 ta ot kuchiga ega, 0 100 km soatiga 5.7 sekunda chiqadi va bu avtomobilimiz maksimal komplektatsiyada 7 o'rindiqli. Yoqilg'i sarfi ishonasizlar 12 litr bor yo'g'i. Ko'rib turganingizdek, hurmatli mijozlarimiz, Mercedes-Benz GLE 450 4Matic 2024 hammasi ham facelift oxiriga chiqqan so'nggi rusumdagi avtomobillar, kupe versiyasida ham bor, SUV versiyalarida ham bor. Ushbu avtomobillarimiz 3 litrli turbo dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 381 ta ot kuchiga ega, 0 100 km soatiga 5.7 sekunda chiqadi. Bularni ham yoqilg'i sarfi bor yo'q 12 litr shahar ichida. Endi yurishingizga bog'liq. Agar gazni qattiqroq bosib, obrotni oshirsangiz, 18 ta 17 litrgacha ham chiqishi mumkin asqoda. Ko'rib turganingizdek, hurmatli mijozlarimiz, Mercedes-Benz GLE 450 4Matic restyling versiyalarida ham bor, kupe versiyasida va SUV versiyalarida ham bor. Ushbu avtomobillarimiz 3 litrli turbo dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 381 ta ot kuchiga ega, 0 100 km soatiga bor yo'q 5.7 sekunda chiqadi. Yoqilg'i sarfi 100 km ga 12 litr tashkil etadi. Full paketda hammasi: Distronic dislama, koja, planshet, maksimal desak bo'ladi komplektatsiyasi. Toyota BZ4X elektromobillarimiz to'liq zaryadda 530 km gacha masofa bosib o'ta oladi. 0 100 km soatiga 7.7 sekunda chiqadi. Ko'rib turganingizdek, mana qora va oq ranglarda bor. Yaponiyadan olib kelganmiz, rasmiy 1 yil kafolat beramiz. Menyular ruschada, ko'rib turganingizdek, Abduf Abagrev maksimal komplektatsiyada panorama tom va 4 ta balon tortadi. Bu avtomobillarimizni mega aksiya qilamiz. Boshlanish to'lov 30% berib, qolganini 1 yilda oyma-oy foizsiz to'lab yursangiz bo'ladi. Yangi BMW X7 X-Drive 40i facelift versiyasida 2024. Ushbu avtomobilimiz 3 litrli turbo dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 381 ta ot kuchiga ega, 0 100 km soatiga 5.7 sekundda chiqadi. Juda ham yaxshi komplektatsiyada avtomobilimiz, yoqilg'i sarfi bor yo'q 12 litr. Yangi BMW XM plug-in gibrid versiyasida ushbu avtomobilimiz 4.4 litrli twin turbo gibrid dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 653 ta ot kuchiga ega, 0 100 km soatiga bor yo'q 4.3 sekundda chiqadi
Yoqli sarfi 10 litre tashkil qiladi 100 km'ga. Maksimal komplektatsiyada avtomobilimiz Bowers akustika Distronic va undan ham ko'p qo'shimcha yordam funksiyalarga ega. Yangi BMW 750i X-Drive plug-in gibrid versiyalarida ushbu avtomobillarimiz 3 litrli turbo gibrid dvigatelga jihozlangan bo'lib 510 ot-kuchga ega. 0 dan 100 km soatiga 4.8 sekundda chiqadi. Yoqilg'i sarfi bor yo'g'i 5 litrni tashkil etadi. Ko'rib turganingizdek mana matvi rangda bor va qora glans rangda bor. Maksimal komplektatsiya ikkalasi ham. Toyota Crown avtomobillarimiz, ushbu avtomobillarimiz 2.4 litrli turbo gibrid dvigatelga jihozlangan bo'lib 350 ot-kuchga ega. 0 dan 100 km soatiga 5.7 sekundda chiqadi. Bor yo'g'i 100 km'ga 7-8 litr yoqilg'i sarf qiladi. Polni bak bilan 1000 km'gacha masofa bosib o'ta oladi. Full paketda 4 ta balon tortadi, panorama tom, full opsiya va 21 diametrli quyma disklar bilan jihozlangan avtomobillarimiz. Yangi Toyota Camry gibrid versiyalarida ushbu avtomobillarimiz 2.4 litrli gibrid dvigatelga jihozlangan bo'lib 218 ta ot kuchiga ega. 0 dan 100 km soatiga 8.3 sekundda chiqadi. Bor yo'g'i 5 litrdan 7 litrgacha yoqilg'i sarf qiladi. Polni bak bilan 1000 km'gacha masofa bosib o'ta oladi. Full versiyada panorama tom, full LED optika, ko'rib turganingizdek abagrev, maksimal komplektatsiya ham bo'ladi va 3 yil kafolat beramiz. Toyota Camry 2.5 atmosferik dvigatelga jihozlangan bo'lib 200 ot kuchiga ega. Ushbu avtomobillarimiz 10 litr yoqilg'i sarf qiladi. Maksimal komplektatsiyada panorama tom, full LED optika, kojni salon zavodskoy va rasmiy 3 yil kafolat beramiz. Toyota Hiace Grandview premium versiyasida ushbu avtomobilimiz 208 litrli dizel dvigatelga jihozlangan bo'lib 178 ta ot kuchiga ega. Yoqilg'i sarfi 100 km'ga bor yo'g'i 10 litrni tashkil etadi. 9 ta o'rindiqli luxury shu premium versiyadagi minivanimiz. Yuqorida ko'rsatgan avtomobillarimiz hamma salonimizda tamojna skladida tayyor turibdi. Bemalol kelib ko'rib xarid qilsangiz bo'ladi. Bo'lmasa ko'rsatilgan nomerlarga murojaat qilinglar. Hammalaringiz kutib qolamiz. Salomat bo'linglar.